Lekin YouTube kuzatuvchilari sizlar bilan Rustam Qosimov. Mana yana talablarga binoan 3 indik boqishni 3 sharoitidan chiqaring deilgan edi. Talablarga binoan bu safar sizlarga oddiy zot bas, ya'ni bronza ola chipor indigini sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Oddiy xashaki induklarga nisbatan tubdan farq qiladi va shu qatori sizlarga uy sharoitida boqadigan bo'lsalar nimalarga e'tibor berish kerak va jo'jalarini boshda boqayotganda qanday boqiladi, qanday daromad olish mumkin? Shularni sizlarga video davomida aytib o'tib ketamiz. Qani videolarimizni boshlading. Mana videolarimizni boshlab o'tdik. Batta opshi jami 100 ta bronza ola chipor induklari bor. Ko'rayotganlaringda. Ko'pchilikda shunaqa savol bo'ladi, uka, bronza ola chipor indugini qanday ajratib olsa bo'ladi o'zimizni oddiy jaydari induklarga nisbatan deb savol berishgan edi. Ya'ni bronza ola chiporni indugini sizlarga yaqinlashtirib ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana tashqi ko'rinishdan juda ham tubdan farq qiladi. Ya'ni mana shu bo'yin tomonlari toblanib, ajoyib jilovi beradi. Keyin tashqi ko'rinishdan o'zimiz oddiy induklarga nisbatan go'sht olish o'ziga nisbati juda ham yuqori, go'sht berish foizi ham juda ham yuqori bo'ladi. Mana. Keyin katta bo'ladigan bo'lsa, misol uchun go'sht yo'nalishi bo'yicha eng birinchi o'rinda turadigan induklarda ichida Big 6 oq induklari turadi, to'g'rimi? Endi ikkinchi o'rinda iloji bo'lsa mana shu bronza ola chipor induklardan boqadigan bo'lsalaring yaxshi o'zimizni jaydar induklarga nisbatan. Chunki bronza ola chipor induklari Big 6 induklariga nisbatan 25-26 kilogram bo'lmasa-da, lekin 16-17 kilogramga cho'r katta bo'lishi mumkin. Mana. Batta opshi 100 ta bu tomonda yarimi, narigi tomonda yarimi. Mana. O'zi farqlagan bo'lsalaring kerak tashqi ko'rinishdan, jilov berishi va kattaroq bo'lishini. Bronza ola chipor induklarini 3, 4, 5 xil ranglari bo'ladi. Hozir batta 3 xil rangini ko'ryapsizlar. Qorasi, oqi va jigarrangi. Mana ko'rayotganlaringda. Jigarrangi makiyoni, bu katta-katta turganlari bular xorozi. Ya'ni batta 3 xil rangidan bor demoqchiman. Bronza ola chipor indugi. Nari tomonda ham o'taylik. Endi sizlar uy sharoitida boqadigan bo'lsalaring. Joy nechaga necha tog'a? Joy 8 metrga 3 metr binosi. Joy deydigan bo'lsa 8 ga 3 metr, ya'ni joy ortiqcha katta joy talab qilinmaydi. Albatta joyni qilganlaringdan keyin qo'lni ham qilish kerak bo'ladi. Chunki 150 tagachor sig'ibdi. Ya'ni 150 tagachor mana shunday bronza ola chipor induklarni sig'dirishlaringiz mumkin. Agar oddiy jadar induk bo'ladigan bo'lsa 180 ta, 190 ta sig'dirasizlar. Chunki oddiy jaydar induk bunchalik bronza ola chiporga nisbatan juda ham katta bo'lmaydi, sal kichikroq bo'ladi. Endi Big 6 induklardan bu joyda boqadigan bo'lsalaring 100 tagacha sig'adi xolos. Ya'ni Big 6 induklari juda ham katta bo'lib ketishi uchun 25-26 kilo bo'lib ketadi. Shuning uchun bu joyga kamroq induk sig'adi, ya'ni 100 ta sig'adi. Bronza ola chipordan bo'lsa 150 ta sig'adi. Mana endi mana Big 6 larda aytadigan bo'lsa 6 oyda tayyor bo'ladi. Uji go'shtga moslanib, uji so'yishga tayyor bo'lib qoladi. Hozir mana shularni aytadigan bo'lsa, bular 7 oylik. Ya'ni mana shu turishida aytadigan bo'lsa, tog'a necha kilo dedingiz bularni? 8 kilogacha xorozlari. 8 kilogacha xorozlari, 5 kilogacha makiyonlari. Mana o'zi farqlarini bilayotgan bo'lsalaring kerak. Hozir Big 6 oqidan boqadigan bo'lsalaring 20 kilodan oshib ketadi. Lekin jadariga nisbatan juda ham katta bo'lishi yaxshi. Keyin ko'pchilikda shunaqa savol bo'ladi, uka, jo'jalarni boqiladigan bo'lsa nimalarga e'tibor berish kerak? Qanday boqiladi deyiladi. Bularni jo'jalarini 20 kunligini oyog'ini spirtga botirib turish kerak. Chunki infeksiya tushmasligi uchun spirtga botirilib turiladi va yana bitta ahamiyatli jihati, jo'jalarni boqayotganda gradusga ahamiyat berishlaringiz kerak. Misol uchun yangi jo'jalarni
Mana shu 40 graddan sekin-sekin tushirib boraverasizlar. 38, 35 katta bo'lgan sari. Bir oyligacha 20, oxiri 15 gradusgacha olib tushsalaring bo'laveradi. 10 gradus. Lekin oddiy jaydari induklarga nisbatan bronza olachipor induklari juda ham baquvvatroq bo'ladi, ancha-muncha kasallikni o'ziga olmaydi. Mana. Asosiysi jo'jaligidan chiqarib olsalaring bo'ldi. Katta bo'ladigan bo'lsa, induklar ancha-muncha kasal bo'lmaydi. Misol uchun tovuqlarda aytadigan bo'lsa, tovuqlarda har xil kasalliklar bo'ladi. Yuqumli kasalliklar kelishi mumkin. Bitta tovuq o'tadigan bo'lsa, hammasiga o'tib, o'lib ketishi ehtimoli bo'ladi. Lekin induklarda hech qanday unaqa kasalliklar ancha-munchasiga yuqmaydi. Chunki teri qavati tovuqqa nisbatan yog'li bo'lganligini hisobiga shuning uchun ancha-muncha kasalliklarni o'ziga olmaydi. Mana shu jo'jalarni aytib o'tdik. Bundan tashqari, mana balonlarga tuxum qo'ygani joy qilishyapti. Hozir bular 7 oylik bo'ladigan bo'lsa, yana 1 oydan keyin tuxum qo'yishni boshlashadi. Ya'ni 8 oydan keyin tuxum qo'yishni boshlashadi. Hozir mana bu balonlarga mana shu tuxum qo'yish uchun joy tayyorgarlik qo'yish ko'rishyapti ekan. Keyin mana somonni pastida ham joy qilib qo'yishgan. Mana shu joyga ham tuxum qo'ygani joy qilishyapti ekan. Mana bittasi 14'te 15'te bemalol tuxumni bosib turaveradi. Jo'jalarini 28 kunda ochib chiqadi. Mana induklar. Ko'rganlar endi. Yemlarini aytadigan bo'lsa, yemlar hozirgi paytda 2 mahal yem berilyapti. Mana buni tog'a yemdan qanaqa dedingiz? Sholini kepagi mana shunday suv bilan aralashtirib turib kuniga 2 mahal beriladi. Hozir batta 100 taga 10 kilo dediz ha? 10 kilodan 20. 10 kilodan 20 kilo ketadi. Ertam 10 kilo, kech payt 10 kilo. Kilosini 2000 so'mdan dediz ha, tog'a? Kilosini 2000 so'mdan dediz. 1000 so'mdan 1200 so'm. Ha, 1000 so'mdan 1200 so'mgacha. Uzr adashdi, 2000 so'm bas ekan. 1200 so'mdan olinadigan bo'lsa, etta mangisiga 12000 so'm yem ketadi, kechpasiga 12000 so'm yem ketadi, obshat degan bo'lsa 24000 so'mli bir kunda 100 ta indukka yemi ketadi. Nari tomonda nima dedingiz? 1000 so'mdan kepa, sholini oqshagidan. Sholini oqshagidan berasizlar. Kilosini nech pul dedingiz, tog'a? Tog'a kilosini. Kilosini nechi pul dedingiz? Bunisini. 2000. Bunisini kilosini 2000 so'mdan deyshyapti ekan. 1000 so'mdan 2000 so'mgacha deyoring. Ha, ko'rayotganlar endi. Ya'ni ikki xil yem berishyapti ekan. Mana shu yerda o'ziga sachib qo'yishadi. Keyin yana bitta narsaga ahamiyat beringlar. Uylaringizda joy qiladigan bo'lsalar ham bu tomonga setka o'rab qo'yishgan, narigi tomonga qo'ndan qilib qo'yishgan, mana tepalarini yopib qo'yib. Keyin ochiqlik joy qilib qo'yishgan. Mana bu yerdan bunday chiqib turib, ya'ni induklar ochiqroq joyga chiqib turishi uchun keyinroq joy qilib qo'yishgan. Mana shunday joy qilib qo'yadigan bo'lsalaring, bularda albatta induklarga foydali bo'ladi. Ko'rasizlar, mana yugurib o'ynashyapti. Tovuqlarga ham nafaqat induk, indukdan tashqari tovuqlarga ham mana shunda ochiq joy bo'lsa ham albatta orada chiqib yurib turgani juda ham foydali bo'ladi. Nari tomoniga o'taylik. Qolgan ma'lumotlarni sizlarga ana shu yerda o'zidan beri o'tib ketamiz. Mana. Albatta bog'salari o'z-o'zidan ko'payib ketadi. Akalarimiz hozir umuman tashqaridan go'sht olinmaydi. Mana shu bir oyda aytadigan bo'lsa, 3 ta indukni so'yib o'zlari uchun foydalangani yeyishyapti ekan. Mana go'shtini ham bir qator ko'rsataylik sizlarga. Ya, chiroyli ko'rinadi. Mana go'shtini olib kelyapmiz. Ya'ni 7 kilo chiqyapti-da. 8 kilo. 7 kilo, 8 kilo mana. 8 kilo chiqyapti. Bunday ko'tarib ko'rsataylik mana shu o'sha indukning go'shti. Umuman go'sht olmasdan o'zlaring bir oyda 3 ta so'yasizlar, ha? Demak, bir oyda sizlar 3 ta xo'jalikka so'yar ekansizlar-da? 4 ta xo'jalik. 4 ta xo'jalikka-da? 4 ta xo'jalikka nechta ketyapti hozir?
8-9 ta so'yamiz-da. 8-9 ta har oyda so'yiladi. Hozir bitta 100 tasini ko'ryapsizlar. O'zi 150 tadi, 50 tasi so'yilib ketdi. 50 tasi so'yilib ketdi. Yetib borgandan keyin 50 tasi shu 50 tasi so'yilib ketdi. O'zi akalarimiz 3-4 yildan beri mana shunday induklarda boqishar ekan. Mana shu boshida o'zlarida minus tomonlari bo'lgan xatoliklari mana shu jo'jalarni boqish qiyinchilik tug'dirgan. O'shalarni mana sizlarga aytib o'tib ketdi. Jo'jalarni oyoqlarini shu spirtga botirib turishgan ekan yarim holatda va albatta buni gradislarga e'tibor bermaganliklari uchun ko'pi o'lib ketgan. Sizlar ham mana shularga e'tibor berishlaringiz kerak. Endi bularni tashqariga olib chiqaylik, qo'yib yuboramiz. Qolgan ma'lumotlarni sizlarga tashqarida aytib o'tib ketamiz. Endi hozir naradan qo'yib yuboramiz. Mana sizlarga o'sha tashqariga qo'yib yuboryapmiz. Ko'rayotganlaringdek, tashqariga olib chiqaylik. Tashqaridan sizlarga uy sharoitida boqadigan bo'lsalar, nimalarga e'tibor berish kerak, shularni o'tib ketamiz. Mana Hıt. Hıt. Atır. Atır. Tashqari yop chiqyapmiz. Keyin qaraylar, uşar otda boqadigan bo'lsalar ham videoda o'rtalarida gapirib aytib o'tib ketdimmi? Jo'jalarni boqayotganda gradsiga e'tibor berish kerak edi. Gradsi mana shu 35 gradsdan tushib ketilaveradi deb aytib o'tib ketdimmi? Bu inkubatordan chiqaradigan bo'lsalar ham aytib qo'y, shuni noto'g'ri tushunmanglar deb yana sizlarga ta'kidlab o'tib ketyapmiz. Agar sizlar mana bundek agar enasi bilan birga bo'ladigan bo'lsa, albatta enasini palohida uncha sovuq ta'sir qilmaydi. Agar inkubatordan chiqariladigan bo'lsa, tuxumi iloji bo'lsa, mana shu 35 gradusda asta-sekinlik bilan tushiriladi gradus. Keyin uy sharoitida induklardan daromad qilmoqchi bo'lsalar, iloji bo'lsa mana shunday kengliq joylari ham bo'lsa, imkon bo'lsa mana shu shunaqa kengliq joyda boqish kerak. Endi hozir bat dalabas, to'g'risi, ya'ni tomorqa deb yurishibdi hozir induklar. Keyin induklarda sizlarda mana shunday joy imkoni bo'lsa, tog'li joylarda boqish kerak. Chunki nimaga? Chunki tog'larda chigirtka, qurt, qumursqalar ko'p bo'ladi. Tog'da chigirtka, qurt, qumursqalar ko'p bo'lganligini hisobiga induklar yaxshi to'yadi. Albatta, bu yem tomonidan bepul degani. Hozir bu atalarimiz uy sharoitida boqayotganlari uchun yem berishyapti, keyin tomorqaga qo'yib yuborishgan. Ya'ni batta o'sha tog'da bo'lmaganligi uchun yem bilan boqib turishibdi. Imkon bo'lsa sizlarda o'sha ko'proq boqmoqchi bo'lsalar, ko'proq deganim qanaqa ma'noda? 500 tadan oshiq boqadigan bo'lsalar, iloji bo'lsa dalada boqish kerak. Ana o'shanda foydada chiqasizlar. Agar mana shu 500 ta, 1000 ta, 2000 tani boqaman desalar, agar uy sharoitida emas, bu o'zlarining kattaroq joylari bo'ladigan bo'lsa, daromadga chiqish uchun albatta yem bepul bo'ladigan bo'lsa, foyda albatta ko'proq bo'ladi. Keyin yana bitta narsani hisobga olib qo'yasizlar. Tog'da yurgan induklar, mana yerda o'zidan chigirtka, qurt, qumursqa topib katta bo'lgan induklar oddiy induklarga nisbatan go'shti mazaliroq bo'ladi. Chunki tabiiy qurt, qumursqalarni yeb katta bo'lgan hisoblanadi. Yem yegan fermadagi induklarga nisbatan tabiiy sharoitda katta bo'lgan induk albatta go'shti mazali. Ko'rayotganlaringizda shuning uchun ora-orada shunaqa kengliq joyga qo'yib yuborish talab qilinadi. Bir kunda bir mahal sayohat. Bir soat prokulka qilish kerak. Bir soat. O'zlari yerda top tutganini yeb ko'rayotganlaringizda sal mana qonni to'yadi va yem tomonidan arzon tushadi. Endi bu akalarimiz makka berishmayapti ekan. Endi talabga qarab turib o'zlari
Makka bersalaringdan bo'laveradi. Makka ham juda ham indukka juda ham yaxshi foydali. Chegin katta bo'lishiga ham, kaloriyasiga ham juda ham yaxshi ta'sir qiladi. Bir soat mashina qilib boqiladi. O'zi boshlanishiga tog'alarimiz o'zlari aytishlari bo'yicha 4 ta indukdan boshlashgan 3 yil avval. Mana shu 4 ta indukdan shunchalik ko'payib ketgan. Mana 3 yil ichida 150 tagachor chiqib ketgan. Bu yil 200 ta 300 taga olib chiqish maqsad bor ekan. Albatta. Xudo xolisa. Kelgan narx indiguladi necha pullan sotilyapti deyilganiga. Xorozlari necha pul dedingiz? 300 ming. 300 ming. Makonlari 150 ming so'm deyilyapti. Ya'ni 7 oyligi xorozlari 8 kilo, makonlari 5 kilo chiqadi. Qarasiga qarab. Aytishlaringiz mumkin, hammasi 300 ming so'mdan deb. Yo'q, albatta. Katta kichigiga qarab, barcha kichiklari ham bor, kattalari ham bor. Vazniga qarab. Bitta qilib aytganda 250 ming so'm, 300 ming so'm shunaqa holatiga qarab gaplashiladi. Makonlari ham xuddi shunaqa 120 ming, 130, 150 ming holatiga qarab. Ichkariga uje haydab o'tdik. Mana. Mana shunday sharoitda o'zidan o'zi ko'payib, barakasini beraveradi. Yaxshi qarab, yaxshi parvarish qiladigan bo'lsalar, albatta taglarini pokizalikka e'tibor berish kerak. Qancha tozalaysizlar bu? 2 kunda bir tagi tozalanyapti. Quruq sepilyapti. Nima sachilyapti? Quruq to'pon. Shipirgan. Sholini to'ponida. Sholini to'ponidan sachyapsizlar, ha? Tagiga. Mana. Pokizalikka qarab, keyin suvni pastiyani mana shu yerga qo'yib qo'yish kerak. Ko'proq qo'yib qo'yasizlar. Chunki uzilmay turadi. Suvni bitta idishga qilib qo'ymanglar, iloji bo'lsa 3-4 ta idishda bo'lsin, chunki bir-biri bilan urishib talashmasligi uchun. Shularga rahmat berasizlar. Kelgan individ qilayotganlarni setkalarni ham bu tomonga setka tortib qo'yishgan. Iloji bo'lsa shu balantroq qilib qo'yinglar, chunki orada sakrab sal uchib turishadi. Shuning uchun hozir mana bo'yini pashti 2,5 metr qilib qo'yishgan setkasini 2,5 metrdan sakrab chiqa olmaydi. Shularga ahamiyat berib, parvarishlar yaxshi qilib turadigan bo'lsalar, indik o'zidan o'zi ko'payib, asta-sekin bilan ko'paytirishlaringiz mumkin. Albatta, uy sharoitida 100 ta, 150 ta, endi ko'p 200 ta baqasizlar, undan uyog'iga haqiqiy daromad qilmoqchi bo'laman desalar, iloji bo'lsa keyinroqda dalada boqinglar. Chunki yem arzon bo'lishi kerak sizlarga. Bo'lmasa, ya'ni bepulga bo'lishi kerak edi demoqchiman yem. Agar bunaqa yemni o'zidan boqadigan bo'lsalar, aytib o'tib ketdi, bir kunlik yem 12 ming so'mga to'g'ri kelyapti. Yemdan necha qimmat tushib ketadi. Mana sizlarga o'zimiz bilganimizcha tajribamizdan o'tgani bo'yicha sizlarga ma'lumotlar berib o'tib ketdi. Yana yangidan yangi mana shunday induk fermalarga boradigan bo'lsak, yangi bilimlarni olib, yangi malakalarimizni oshirib, sekin-sekin akalarimizdan ma'lumotlarni olib, intervyularni olib sizlarga yana ma'lumot berishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimda Rustam Kosimov bo'ldim. Keyingi videolarimizda bizni qo'llab-quvvatlab klassni bosib tursalaring, albatta bu klass videodir. Bizga pul tushmaydi klassda, prosta reytingni ko'taradi, ko'proq odam ko'radi. Endi meni yo'qotib qo'ymasliklari uchun mana shu videoni ko'rasizlar, mana. Kelgan safar Rustam Qosimovni topolmay qolishlaring uchun agar mana bu pastdagi qizil tugmani bosib qo'yinglar. Agar bosmasalaring, podpisatsiya tugmasini, obuna bo'lish tugmasini. Mani kanalimni topolmay qolishlaringiz mumkin. Bu o'zlaringizni foydalari, mani foydam bor. Shuning uchun qizil podpisatsiyani ham bosib qo'yinglar. Keyin safar unaqa indik boqish, qo'y boqish, mol boqish, tovuq boqish, quyon boqish, shunga o'xshagan chorvachilik video chiqaradigan bo'lsam, ishlab chiqarishga oid videolar chiqaradigan bo'lsam, sizlar meni oqtarib yurmanglar. Shuning uchun bu sizlarga foydalaring, obuna tugmasini bosasizlar, klassni bosib qo'yasizlar. Kelgan o'z ichlaringdagi bunday fikrlarni kommentariyga yozib ketinglar. Uchta mana bunday metni yana oydinlik kiritib ber.
Mashlar joylarni tushuntir ber. Metlariga yoki xato gapirding. Mo'llarga e'tibor ber. Mana mana deb ichlaringdagi dardlaringni mana kommentariyga yozib ketsalaring, men o'qib turaman. Hammasiga javob bermasam ham. Keyin video chiqaradigan bo'lsam, mana sizlarni chiroyli qilib, sizlarga tushunarli qilib video chiqarib, bitta sizlar bas, qolganlar ham mazza qilib ko'rsin. Mana shu video orqali qandaydir ma'lumot olsin. Arzimagan bitta sizning kommentariyga yozgan fikringiz qolganlar uchun ham foydali bo'ladi. Shuni ham hisobga olinglar. Sizlar bilan har doim Rustam Qosimov bo'ldi. Men sizlar bilan har doim birgaman, chorvachilik bo'yicha ishlab chiqarish bo'yicha doimiy ravishda birgalikda o'samiz, birgalikda harakat qilamiz, birgalikda chorvachilik bo'yicha biznes qilish harakat qilamiz, ishlab chiqarish bo'yicha bitta qilib aytganda, hozir quliplab qo'yishdi ustimni. Ochib olinglar. Bo'ldi. Qulplab qo'yishgan ekan. Ha, davom etamiz. Birgalikda harakat qilamiz. Sizlar bilan Rustam Qosimov bo'ldi. Biz uyga qaytdik. Sog' bo'linglar.